Davlatimiz rahbari tashrifini Yunusobod tumanining Sobirobod mahallasidagi boks bo'yicha Bahodir Jalolov sport mahorati maktabi faoliyati bilan tanishishdan boshladi. Olimpiada o'yinlari g'olibi, 2 karra jahon, 3 karra Osiyo chempioni, Osiyo o'yinlari g'olibi. Professional boksda ham muvaffaqiyatli qatnashib kelayotgan Bahodir Jalolov O'zbekiston sportining bayroqdori hisoblanadi. Prezidentimizning 2022 yil mart oyidagi qaroriga muvofiq barpo qilingan 4 qavatli ushbu zamonaviy maktabda bokschilarga bir joyning o'zida trenerlar, uslubchilar va psixologlar dars o'tishi, mashg'ulot va musobaqalar uchun zarur sharoitlar yaratildi. Boks maktabi 175 nafar sportchiga mo'ljallangan bo'lib, ular 5-11 sinf o'quvchilaridan iborat bo'ladi. Bugungi kunda bu yerda mamlakatimizning turli hududlardan saralab olingan 50 nafar o'quvchi mahoratini oshirmoqda. Davlatimiz rahbari maktab faoliyatini rivojlantirish bo'yicha zarur ko'rsatmalar berdi. Shuningdek, bu maktabda o'quvchilar sport mashg'ulotlarini o'tash bilan birga ikki tilni o'zlashtirishi, ta'lim standartlariga mos tarzda ta'lim olishi lozimligi haqida ko'rsatmalar berildi. Shu bilan birga davlatimiz rahbari hududlardagi mas'ullarga ham mavjud sport maktablari faoliyatini takomillashtirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash yosh sportchilar uchun munosib sharoitlarni yaratish zarurligini qayd etdi. Prezidentimiz tashrif davomida Mirobod tumanining Banoketiy mahallasida joylashgan gimnastika bo'yicha Aksana Chusavitina sport mahorati maktabi faoliyati bilan tanishdi. O'zbekiston sportining namoyandalaridan biri matonat namunasini ko'rsatgan Aksana Chusavitina bugun gimnastika tarixiga kiritilgan atletlardan hisoblanadi. Gimnastika yo'nalishida 8 bora olimpiadada ishtirok etgan yagona ayol bu aynan Aksana Chusavitinadir. Gimnastika ustasining maktabi sportchilar bir joyning o'zida ta'lim oladigan, mashg'ulot va musobaqa o'tkazadigan yotoqxona bilan ta'minlangan respublikada yagona bo'lgan o'quv mashg'ulot bazasi hisoblanadi. Prezidentimiz maktab faoliyati bilan tanishib, uni yanada rivojlantirish, jahon standartlariga mos tarzda mashg'ulotlarni o'tashni davom ettirish haqida ko'rsatmalar berdi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan dasturlarimiz davomida tanishtirib boramiz.